Salom do'stlar. Odam tanasining imkoniyatlari cheksiz ekanini juda yaxshi bilamiz. Eng asosiysi maqsadga bo'lgan xohish va qiyinchiliklardan qo'rqmaslik. Tan olamiz, har kim ham o'z o'ylagan orzusiga erishish yo'lida juda sabrli bo'la olmaydi. Kimki bizning oramizda o'z maqsadiga erishsa, u katta mashhurlikka erishadi. Biz u insonni odam emas, u qanday qilib erishdi ekan deb o'ylanib qolamiz. Bugun biz sizlarga o'z maqsad yo'lida qanday harakat qilish kerakligini ko'rsatamiz. Nega ayrim mashhur yulduzlar odamga o'xshamasligini ham bilib olasiz. Qani ketdik. Cristiano Ronaldo. Ronaldoni yoshligida futbol mashg'ulotlariga olib kelishganda, hech kim bu bolani dunyo miqyosidagi yulduzga aylanishini bilmagan edi. Cristiano Ronaldo. Bugungi kunda u Italiyaning Juventus jamoasida o'ynamoqda. Cristiano 5 karra oltin to'p sohibi, 5 marta yil futbolchisi degan unvonni olgan va ko'plab boshqa turdagi sovrinlarga erishgan. Cristiano! Ronaldoning yutuqlari juda ko'p. Hatto futbol va sportga qiziqmagan odam ham uning ismini eshitgan. Shuncha yutuqlar bu portugaliyalik bolaga o'z-o'zidan osmondan tushib qolmagan. U butun umri davomida o'z ustida ishlagan, har kuni trenirovka qilgan. U shunday shug'ullanganki, uning tanasining imkoniyatlari oddiy odamning imkoniyatlaridan juda katta farq qilgan. Uning fe'l-atvori to'g'risida ham aytmasak bo'lmaydi. U 15 yoshligida taxikardiya degan kasallik bilan og'riydi. Lekin bu maqsad yo'lida to'sqinlik qilmagan. Ronaldo operatsiya qildirib kasallikni davolagan. Birinchi to'siqni yengib o'tadi. Ana undan keyin bu bolani to'xtatib bo'lmaydi. O'z tanasini shu holda ushlab turish uchun Cristiano haftasiga kamida 5 mahal shug'ullanadi. Har gal mashg'ulotlari 3-4 soatni tashkil etadi. Bir kun doimiy trenirovkalar, boshqa kun jamoaviy o'yin mashg'ulotlari. Futbolchi o'z tanasini qat'iy nazorat qiladi. U 10% yog'ni oshib ketmasligiga harakat qiladi. Shuning uchun kardio mashqlarini ko'p bajaradi. Bu yugurish, energiyalik yurish mashqlari hamda velo mashqlar. Muskullarini shu holda ushlab turish uchun doimiy treningovkalar bilan shug'ullanadi. Bu sakrash, arjimaniya, oyoq mashqlar. Uning qorin muskullari siri esa u har kuni bir necha mashqlarni tinmay qaytarishida. Shuning bilan birga har bir tanasini alohida-alohida shug'ullantiradi. U bunday tezkor va yengil harakatlar qilish uchun kundalik mashqlardan tashqari o'ziga ko'plab cheklovlar o'rnatgan. U qat'iy dietaga amal qiladi. Bundan ham qat'iy uxlash jadvaliga amal qiladi. Agarda kech uxlasa, organizm buncha ko'p mashqlarni ko'tara olmaydi. Xo'sh, u bunday mashaqqatli mashg'ulotlarga qanday bardosh beryapti ekan? Buning siri nima ekan? Bu juda oddiy. Ronaldo o'z ishini juda sevadi. Lionel Messi. Video Ronaldoning yutuqlaridan boshlandimi? Demak, biz Messini ham aytib o'tishimiz kerak. U futbol olamida eng kerakli shaxs bo'lib, unga e'tibor bermaslikni iloji yo'q. Messi oltin to'pni 5 marta olgan. Ular Ronaldo bilan sovrinlar bo'yicha birinchi o'rinda turishadi. Bu odam darvozaga to'p kiritish bo'yicha Guinness rekordiga ham kirgan. 6 marta oltin butsani sohibiga aylangan. Leo Messi. Uning yutuqlari to'g'risida juda ko'p aytish mumkin. Keling, buning o'rniga qancha qimmat vaqt evaziga muvaffaqiyatga erishganini aytamiz. Messi yoshlik chog'laridan hech qachon taslim bo'lmaslik kerakligini bilar edi. U o'z otasidan o'rnak olgan. Yoshligida shifokorlar undan gormon o'zgarishlarini aniqlagan. Messi professional futbol tomonga qaragani juda ham past bo'yli edi. Qimmatbaho dorilarga uning oilasining puli yetmas edi.
Lekin otasi bir chora o'ylab topdi. Otasi Barselona o'yiniga o'g'lini jo'natib tavakkal qildi. Keyin hammasi rejadagidek bo'ldi. Uni jamoaga olishdi. Jamoa uni dorilarni ham olib berdi. Messi o'zini birinchi o'yinidayoq 5 ta golni urib, futbolni qanday o'ynash kerakligini ko'rsatib qo'ydi. Rey Messi'lari, Messi'lari remata, ¡qué gol! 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 Uning ko'plab mashqlari yugurish bo'yicha bo'lib, u har doim tez yugurishni mashq qilardi. U kun davomida turli xil mashqlarni bajarardi. Bu mashqlar uni oyoq muskullarini ushlab turishga yordam beradi. Futbol maydonidagi mashqlarni qayta-qayta takrorlaydi. Ko'p yuguradi. To'p bilan qulay ishlashni mashq qiladi. Bu sizlarga noodatiy ko'rinishi mumkin. Lekin to'g'ri ovqatlanish bu muvaffaqiyatning yarimidir. Mana shu yerda esa Messiga mutaxassislar yordam beradi. Futbolchi uchun qat'iy dieta tuzishdan oldin shifokorlar Messini har bir muskullarini ko'rib chiqadi. Bugungi kunda Messiga shakarli, yog'li narsalar cheklangan. Hatto go'shtni ham maxsus gramlar bilan iste'mol qiladi. Messi va Ronaldoning muxlislari ularning tashqi ko'rinishlariga alohida e'tibor berishadi. Lekin aytishlaricha, argentinalik Messi tashqi ko'rinishdan unchalik xavotirlanmaydi. U ko'proq o'z ustida ishlaydi va har doim xatolarini tan oladi. Agar olimlar 6 ta kubok Messiga gol urgani yordam berayotganini isbotlab berishganda edi. Nima bo'lishidan qat'i nazar, oddiy inson bilan Messining harakatlarini solishtiradigan bo'lsak, Messini biz qo'rqmay futbol mashinasi yo'q, professional futbol mashinasi deyishimiz mumkin. Floyd Mayweather. Bu buyuk bokschi ilgaridagi yosh emas. Uning oxirgi jangi 2017-yil avgust oyida bo'lgan. Hozir u trenirovka qilyaptimi? Bu haqida ma'lumotlar kam, lekin u bunday darajaga qanday erishganini sizlarga aytib beraman. Ko'plab sportchilar singari Floyd ham yoshligidan shug'ullanishni boshlagan, lekin uni hayoti unchalik oson kechmagan. Oldiniga boks muammolardan qochgani yordam bergan bo'lsa, keyin muammolar boksdan uni chalg'itgan. Qiyinchiliklar bilan o'tgan hayot va janglar bu insonni chempion qilib tarbiyalagan. Har qanday boshqa sportchilar singari Floyd ham juda ko'p vaqtini trenirovkada o'tkazar edi. U shunchalar ko'p shug'ullanar ediki, umuman bo'sh vaqti bo'lmagan. U janglar bor va yo'qligidan qat'i nazar trenirovkalarni to'xtatmagan. Janglardan oldin u hamisha e'tiborni raqibdan yaxshi bo'lishga qaratgan. Aytaylik, raqib 10 kilometr yuguradi. Floyd esa 12, hatto 14 kilometrlab yugurgan. Oddiy kunlarda esa sportsmen 5-8 kilometrlar yugurardi. Boksyor jangga chiqishdan oldin trenerlar bilan turli xil texnik mashqlarni bajargan. Jangdan keyin qo'l tezligi mashqlari, undan keyin mushaklarga ishlagan. O'tirish mashqlarini kamida 200 marta, tortinish mashqlar, arjimaniya mashqlari, yana sakrash mashqlarini ham esdan chiqarmaslik kerak. Mana shunday kuchni oladigan mashqlardan keyin oddiy odam zaldan emgalab chiqqan bo'lardi, to'g'rimi? Floyd esa bunday mashqlarni har kuni qayta-qayta bajarar edi. Sizlarga u odam emasligini yana qanday isbotlash kerak? Conor McGregor. Ha, bu irlandiyalik UFC jangchisi. Uni ham yoshligi oson bo'lmagan. Jangga chiqishdan oldin u santexnik ustachilik qilib pul topgan va jangga bo'lgan xohishini yo'qotmagan. Conor taslim bo'lmadi. U kuniga 2 mahal ovqatlanib bo'lsa ham trenirovka qilgan. Sportivni ovqatlarga esa uni puli yetmagan. Mana shunday intilishlar natijasida bu jangchi o'z ustida ko'plab mashqlar o'tkazgan. Uni o'ziga ishonchi juda baland bo'lgan. U bugungi kunda ham har kuni mashqlar bajaradi. To'g'ri, ringga chiqishdan 2 oy oldin u mashqlarni yana ham kuchaytiradi. U tezlikka ishlashni ko'p mashq qiladi. Biz uni qolgan mashqlarni sanab o'ta olmaymiz, chunki u sir saqlanadi. Conorni dam olish kunlari ham juda kam. U deyarli har kuni mashq qiladi.